Bu tekstte list degan atribut var. Bu kiritilgan qiymatlarni chiqarish uchun variant sifatida chiqarish uchun kerak bo'ladi. Buning uchun data list degan tagdan foydalanib option qilib variantlarni yozib chiqamiz. Option deb variantlarni value'ni ichiga yozib chiqamiz. Mana masalan 2 3 bu option aslında şart emas, yopiladigan option. Bu selectga kerak bo'ladi. Hozir bizga kerak emas. Endi ID'ni berishimiz kerak data listga, chunki o'sha ID'ni listga ko'rsatamiz. Masalan D1 deb nom berdik. Eslingizda bo'lsa, harf son chiziqchadan iborat bo'lishi kerak. Harf va chiziqchadan boshlanishi kerak. Mana D1 deb ko'rsatib qo'ydik. Mana endi tekstga bossak, o'sha variantli chiqadi. Mana 1 2 3 va oldingi qiymatlar chiqadi. Kengisi kengi tip bor yana boshqa tip bor input text deyiladi input radio deyiladi bu bittasidan masalan bir nechta variantli bo'ladi bittasini tanlash kerak o'sha paytda mana mana shu radiodan foydalanish mumkin misol uchun deylik bittasini tanlang deb yozamiz kengisi mana bundan keyin label deb turib yozuvni chiqarishimiz kerak bo'ladi. Mana radioga ID'ni beramiz. Forga xuddi o'sha ID'ni berib olamiz. Va bu yerdan yozuv yozamiz. Masalan, Telegram. Xuddi shuni ko'pchilik olaylik. Bu yerga masalan, elektron manzil, elektron pochta deylik. Shunda bittasidan ikkitasini tanlash kerak bo'ladi. Bitta bitta narsa xatolari bor, shuni hozir ko'rsataman sizlarga birinchi tushunishingiz uchun. Mana qaranglar, mana bittasini tanlang degan yozuv chiqibdi, tanlash kerak. Bunisi yo bunisi. Lekin hozir ikkalasini tanlash mumkin. Shu ikkalasini tanlamaslik uchun, ya'ni faqat bittasini tanlash uchun biz name atributdan foydalanib bir xil nom berishimiz kerak. Masalan, qanaqadir bitta name nom berib qo'ydik-da. Lekin ikkalasi bir xil bo'lishi kerak. Mana shunda faqat bittasi tanlanadi ham bo'ladi. Mana yoki bunisi, yoki bunisi. Tushunarli, demak, name'ni bir xil qilish kerak bo'ladi. Endi agarda bittasini, ikkalasidan bittasini, qaysi bir bittasini boshlang'ich paytda tanlanib tursin desak, mana check degan atributdan foydalanamiz. Mana shunda boshida mana birinchisi mana tanlanib turgan holatda bo'ladi. Endi shuni shu formatda, mana shu formatda chiroyliroq ko'rinishda ko'ramiz. Field set degan tag bor. Mana pen uni ishlatamiz. Mana field set degan tag. Mana oxirga mana labelni yopamiz. Keyin mana bu legendda mana mana bu gapni yozamiz. Mana shunda bizda chiroyli formatda bo'ladi. Hozir chiroyli azgina pastga yopish qoldi bo'lmasa. Mana. Agar tepasiga ham yozadigan bo'lsak, mana endi ko'rsak, chiroyli holatda bo'ldi, mana ramkaga o'lgan holatda bo'ldi. Ya'ni bu field set va legend tagidan foydalangan holatda shunaqa ramkali qilinadi. Xuddi shunaqa checkbox degan tip bor. U ham xuddi shunga o'xshagan. Buni ham mana ko'chirib olamiz-da. Shunaqa ramka holatda chiqaradigan qo'yamiz-da buni ham. Mana bir deb orasida joy qoldiramiz. Endi bunda checkbox bo'ladi radioning o'rnida. Xuddi radioga o'xshagan, unda ham check degan atributi bo'ladi. Faqat unda bitta emas, bir nechtasini tanlab olish imkoni bo'ladi. Mana hozir ko'radigan bo'lsangiz, xohlasa ikkalasini tanlab oladi. Xohlasa unisini bunisini mana endi bittasini emas, tanlang deb yozib qo'yamiz. Chunki bunda bittasi emas, bir nechtasi tanlash mumkin. Mana shunda xohlasa ikkalasini, xohlasa bittasini tanlaydi. Keyingisi submit degan tugma bor. Mana buni yozganmiz, submit degan tugma. Bu nimaga kerak bo'ladi? Submitni bosgan paytda
shu joydagi hamma qiymatlar serverga jo'natiladi. Submitda form action degan atributi bor. Bu nimaga kerak? Bu bosganda aynan o'sha saytga, o'sha sahifaga o'tib ketish uchun. Masalan, hozir bizda mana forum.html da turibmiz. Agar saqlashni bossa, indeksga o'tib ketsin deydigan bo'lsak, mana hozir saqlashni bosadigan bo'lsak, mana xabar chiqadi birinchi. Hech mana demak bizda cheklov bor. Cheklov bor. Ya'ni bu cheklovda bunu to'ldirish shart. Biz yozuv yozishimiz kerak. Endi ikkinchisi yana bitta bosadigan bo'lsak, boshqa xabar chiqadi. 3 tadan kam bo'lgani uchun. Mana endi shartni qanoatlantiradigan qilib yozdik. Mana o'tib ketdi, mana indeks degan sahifaga kirib ketdi. Demak, form action ni vazifasi ana o'sha hamma shart qanoatlantirgandan keyin submitni bosganda o'tib ketadi o'sha sahifaga. Lekin agarda biz submitga, ya'ni input type submitga form no validation degan atributni yozsak, mana form no validate. Unda bizga tepada turgan har xil chegaralarni olib tashlaydi. Ya'ni bizda qanaqa chegara bor? Masalan, required degan chegara bor. Bizda mana hozir inputda mana required degan chegara bor. Bu chegara bu. Agar yozilmagan bo'lsa, birdaniga sahifaga o'tib ketmaydi, xabar chiqadi. Va max length mana bu ham chegara, minimum. Agar ikkita yozadigan bo'lsak, u ham to'xtatib qoladi, xabar chiqadi. Lekin mana bu forum no validate hammasini bekor qiladi. Ya'ni u uni tekshirmasdan turib o'tib ketadi. Mana hozir tekshirib ko'ramiz. Mana yozmadim, lekin required turibdi bu yerda. Mana bosadigan bo'lsam o'tib ketdi. Nimani hisobiga? Mana form no validate. Mana endi hozir olib tashlaymiz-da. Endi agar solishda endi bosadigan bo'lsam xabar chiqadi. Keyingisi email degan input bor. U ayna email pochtadan yozish uchun aslida bunga text ishlatsa ham bo'ladi, lekin buni yaxshi tarafi bor. Agar email formatidagi yozmasa, unda xabar chiqadi. Masalan, mana shu joyga mana label deylikda pochta deb yozib qo'yamiz. Mana oldindan chiqsin, oldiga yozamiz. Pochta deymizda. Bunga ID beramiz. Email 1 degan ID berdik. For ga o'shani yozib qo'yamiz. Mana endi ko'ramiz. Mana ko'radigan bo'lsak, mana bizda bitta 1 bilan chiroyli ko'rinib turish uchun. Mana endi ko'radigan bo'lsak, mana bu joyga biz pochtani yozishimiz mumkin. Ha, hattoki mana oldingi o'sha istoriyada qolib ketgan pochtada ham chiqadi. Mana agarda biz mana bu holatda yozsak, odatda submit eng pastda bo'ladi, shuni eng pastga tushirib qo'yamiz hozir. Mana endi ko'radigan bo'lsak, mana faras qilinglar, biz noto'g'ri yozdik. Endi saqlashni bossak, demak, birinchi bu shart bo'yicha xabar chiqyapti. Ikkinchisi endi aytayotki, mana pochta formatiga to'g'ri kelmayapti, shuncha xabar chiqyapti. Mana bitta mana aynan shu sabachka belgisini qo'ydikda, yana bosib qo'yamiz. Undan keyin yana xato bor bo'ldi. Qani endi yozib qo'yamiz. Mana endi qanoatlantirdi, o'tib ketdi. Pochta formatiga tushdi, o'tib ketdi. Hop, keyingisi color degani bor. Agarda biz rang tanlash kerak bo'ladigan bo'lsa, color bersak bo'ladi. Mana text to'niga color beramiz. Bu yerga ham xuddi shunaqa label yozamiz. ID beramiz. Color 1 deb qo'yiling. For ga o'sha ID ni beramiz. Deb unga rang tanlang deb yozib qo'yamiz. Mana. Buni pastga tushiraveramiz. Orasiga yana joy qolishini bir yozaveramiz. Mana endi ko'rsanglar, mana rang tanlash mumkin. Xohlagan rangni tanlash mumkin. Xuddi shunaqa sani vaqtlari ham bor. Mana hozir ko'ramiz buni.
Mana text o'chirib control probelni bossak, mana har xillar ko'rinadi. Mana color, date, date time, mana bu sana uchun, bu sana bilan vaqt ko'rsatish uchun, mana bular kelasi. Bular pochtaga mana ko'rdik. Bu fayl ko'rsatish uchun, ya'ni agarda qanaqadir fayl yuklash kerak bo'lsa, mana hozir buni ko'ramiz. Fayl yuklash kerak bo'ladigan bo'lsa, mana o'sha input type fayl ishlatiladi. Amirqa faylni tanlang deb bosib qo'yamiz yoki faylni yuklang deb bosib qo'yamiz. Ya'ni IDga mana fayl 1 deb beramiz. Bunga ham xuddi shunaqa fayl 1 deb beramiz. Faylni yuklang. Ko'ramiz. Mana bu yerda fayl yuklang tanlandi. Faylni ko'rsatib yükle başımızın mümkün böyle. Yani o şu faylı ovalı. Ha, kendisi hod düşüne ki ay külle haftalarını yem telleş mümkün. Yani az koram zimni. Xuddi shunaqa parolni ham yozsak bo'ladi. Parolda qanaqa bo'ladi? Ko'rinmaydi ham bo'ladi. Mana agarda mana ko'radigan bo'lsak, mana parolni yozganda ko'rinmaydi. Lekin bunaqa belgisi bo'ladi. Bossak, mana ko'rinib turadigan bo'ladi. Ya'ni bu aynan parol kiritish uchun juda ham qulay. Keyingisi range degani bor. Yani range'si bazı da sonlarını kırtı oturmasından bana şu komponentinden faydalanış kolay bir kolşu mümkün. Şu anda şundan faydalanışı bölüldü. Bana şu komponenti payda bölüldü. Eğer de URL'ı kırtış gerek olsa onların input'u var. URL'ı kırtısı aynı kırtı otken payda şu URL'ı formatik doğru keledim yok teşir edin. Eğer doğru kelmezse haber çıkadı. Yani o zaman doldur koyulu. Mana hozir saqlashni bosadigan bo'lsak, mana bu yerda URL bo'lish kerak aslida. Mana URL kiritingni ot. Chunki formatiga to'g'ri kelmaydi. Mana hali ham URL kiritingni ot. Bu HTTP qilib yozadigan bo'lsak, mana keyin olasiz. Mana endi indamayapti. Mana endi oldi. Hop. Xuddi shunaqa telefon uchun ham bor. Ya'ni telefonni kiritish kerakda formatini berib qo'yishimiz kerak, xato bo'lmasligi uchun. Uni ham qilsa bo'ladi. Demak, type'iga mana tel degani bor, o'shani yozamiz. Keyin uni pattern degan atributi bor. Bu atributda sonlarni berishimiz mumkin. Misol uchun 0 dan 9 gacha 97 90'da boşlanadı. Uşani branch 2'te nomerini yazış kere. Bizi bana 2'te bulsun da olmaz. Ken çizikçe bulsun. Ken yana 0'dan 9 geçe. 3'te son bulsun. 3'te son bulsun. Ondan ki kod düşünün 2'te 2'te son bulsun. Bir olmazı. Bana şu formatı şunu da teşhir edigen bölgede. Yani orası da bana çizikçe bulsun da olmaz. Bana şunu hangi kore diyen bulsun. Bana yanında telefon yazarımızı. Agar yozadigan bo'lsak, birinchi bu shartni tekshiradi. Hop. Tepasida ekan. Mana formatga to'g'ri kelmayapti deb yozdi. Mana endi formatga to'g'ri yozib o'qamiz. Lekin chiziqchasiz yozamiz. Mana baribir formatga to'g'ri kelmayapti deydi. Endi mana chiziqcha bilan yozib ko'ramiz. Mana endi gapirmayapti. Ko'rdinglarmi? Mana shunaqa aytib turadi, xabar berib turadi agarda o'sha formatga to'g'ri kelmasa. Shunaqa qulayligi bor. Agarda faqatgina raqam kiritsin desak, number degani bor. Shundan foydalansak bo'ladi. Agarda qidirmoqchi bo'ladigan bo'lsak, search degani bor. O'shandan foydalansak bo'ladi. Mana search. Mana bu number. Keyin mana reset degani bor. Bu buni alohida ko'rib o'tinglar. Hop. Yani URL'den keyin yazarız. Reset yazıyoruz. Reset de
vazifasi boshlang'ich qiymatga qaytarib qo'yadi. Mana misol uchun hozir boshlang'ich qiymatga tekstga biron bir qiymat berib qo'yamiz-da. Value deymiz-da. Qanaqadir yozuv yozib qo'yaylik. Endi shuni tekshirib ko'ramiz. Mana boshlang'ich qiymat sifatida ABC turibdi. Endi shuni resetda bo'lsa degan bo'lsak, misol uchun o'zgartiramiz-da. Resetda bo'lsa degan bo'lsak, o'sha boshlang'ich holatiga qaytarib qo'yadi. Xuddi shunaqa hammasini qaytarib qo'yadi. Mana hammasini. O'zgartirdik-da, resetni bosdik, boshlang'ich holatiga keltirib qo'ydi. Bunga darsimiz shundan iborat. Mana deyarli hammasini o'tdik. Agarda yana savollar bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Va oxirgisi vazifani. Endi vazifani tushuntirib qo'yib. Hop, sizlarning vazifa mana mana shu ko'rib turgan mana mana shu formani yasashingiz kerak. Bu formani yasagandan keyin ikkinchi vazifangiz bu o'zingizning shaxsiy sahifangizga aloqa degan bo'limga bir nechta komponentni qo'shishingiz kerak. Masalan, ismingiz, mavzu, ya'ni nima mavzu bo'yicha yuboryapti, pochtangiz, telefoningiz va xabar. Mana shu ma'lumotlarni yuborish uchun nima komponentni kerak bo'lsa, shularni qo'shinglar. Bugungi darsimiz tugadi. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.